Assalomu alaykum azizlarim, qadrdonlarim. Hammaga xayrli kun, yana bir bora. Kayfiyatim zo'r. Mavchi bugun zo'r kun deganimga hamma hayron. Yo'q, prosta oddiy kun, lekin sog'-salomatmiz demoqchiman. Qolaversa bundan oldin zapros qoldirganimda, ya'ni kecha shoh va shoir Zahirda Muhammad Bobur bobomizni tavallud topgan kunlari. Juda ham yaxshi kun, mana qaranglar. Olayversa sevishganlar kunida yoshibdi. Oramizda sevishganlar ko'p bo'lsa, baxtli bo'lsin. Hammaga baxt tilayman. Uzoq umr tilayman. Shu qatorda o'zimizga ham men ham baxtli bo'lay. Umrimni oxirigacha farzandlarim baxtli bo'lsin. Qolaversa bugun u bugun tug'ilgan bo'lsa, kim tug'ilgan bo'lsa, chin qalbimdan mana shu insonlarni tabriklayman. Umringiz uzoq bo'lsin, sog'-salomat bo'linglar. Va bugun kechqurun men konsertga tushaman va bugungi kunni birgalikda nishonlaymiz.